insan kanca bu? Hayatının manası yok insan kanca bu? Aramızda manası yok insan kanca bu? Hayatının manası yok insan kanca bu? Devletimsiz hatta hasta halingizce şükür deyman, varingizga şükür ona. Şükür deyman, varingizga şükür ona. İstesengiz, kolingizga tayoq bo'lay. Oyog'ingiz, o'rniga men oyoq bo'lay. Yo'lingizni yoritguvchi chiroq bo'lay. Şükür deyman, varingizga şükür ona. Şükür deyman, varingizga şükür ona. Dua qiling, duoyingiz zarur menga. Baxsh etdingiz, hayot va pok yurak menga. Achinmaydi, o'zingizdan bo'lak menga. Şükür deyman, boringizga şükür ona. Şükür deyman, boringizga şükür ona. Siz tufayli birovdan kam bo'lmay o'sdim. Shu yoshgacha qayg'u alam ko'rmay o'sdim. Bu dunyoda bittagina sodiq do'stim. Şükür deyman, boringizga şükür ona. Şükür deyman, boringizga şükür ona. Duo qiling, duoyingiz zarur menga. Baxsh etdingiz, hayot va pok yurak menga. Achinmaydi, o'zingizdan bo'lak menga. Şükür deyman, boringizga şükür ona. Şükür deyman, boringizga şükür ona. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, men ko'rib turganlaringizda bizlar bugun Davlatim otam, Jannatim onam loyihasi bo'yicha yana Qashqadaryoga yo'l oldik o'zimiz jamoa bilan va biz sizlarga hozirroq vlog qilish uchun hozirroq video qo'yib boryapmiz sizlarni zerikmasliklar uchun. Kechga xudo xolasa nasib bo'lsa to'liq video roliklarni qo'yib ko'rsatamiz va biz hozir Qashqadaryoga borgandan keyin ham bitta vlog olamiz, hozirroq video olamiz va uni ham sizlarga taqdim etamiz. Ukamizni ijodidan sizlarga bir parchagina muzikani va qo'shiqni aytib berishini iltimos qilamiz. Qani umid, gazini bos. Qo'lga olib bugun torimni ko'yla yurakda borimni yo'qotib men yorimni kimga aytar dardimni. Aldashdilar meni yorimni, aldashdilar meni yo'limni. Qaytisha qilaman, lak qo'llab quvvatlab qo'limni ayirdilar yordam berar. Nomus ila kuylayman, yor yor aytib yemayman. Seni har kun eslayman. Armon bo'lding sen menga, visoling nasib endi kimga. Nomus ila kuylayman, yor yor aytib yig'layman. Seni har kun eslayman. Armon bo'lding sen menga, visoling nasib endi kimga. Ayıp emas senda, hamma ayıp meni o'zimda.
sen özge uyge. Namus ile arımını kolge alıp darımını güyler kalbe bağrımını. Yokatıp min yarımını. Hurmatli do'stlar, kanalimizga yangi obuna bo'lishni unutmang va bizning kanalimizda yangi vloglar, videolar qo'yib boramiz. Sizlar uchun qo'llab-quvvatlab katta ish qilasizlar degan umiddamiz. Kommentariyada fikrlaringizni qoldiringizlar. Yosh ijodkor ukalarimizni qo'llab-quvvatlash uchun homiylar izlayapmiz. Agar homiylar bo'ladigan bo'lsa, biz bilan bog'lansin va Davlatim otam, Jannatim onam loyihasida ishtirok etaman deganlar 99-777-0919 raqamiga murojaat qilingizlar va biz sizlarni uylaringizga borib, tadbirlaringizni moshina chiroyli qilib o'tkazib beramiz degan umiddaman. Bugungi tadbirimizni ham xudo xolasa yaxshi o'tkazib, xudoning o'zi bizga kuch-quvvat berib, yaxshi o'tkazib kelish nasibi ro'za aylasin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'lasiz.